Ronaldoni qanaqa to'xtatamiz, Vitinyani qanaqa to'xtatamiz, Bruno Fernandeshni qanaqa to'xtatamiz deyilyapti. Ha, bizani Portugaliya qo'rqityapti, qo'rqitishi kerak ham, jiddiy yondashamiz, hammasi to'g'ri, lekin bitta ikkita detal bizani foydamizga ishlab qolishi mumkin. Misol uchun, hozir Portugaliya deganda Ronaldoni qanaqa to'xtatamiz deyilmayaptiyu, Vitinyani qanaqa to'xtatamiz, Bruno Fernandeshni qanaqa to'xtatamiz deyilyapti. Vitinya Chempionlar Ligasida to'liq finalgacha mavsum o'tkazdi, Bruno Fernandesh Manchester Yunaytedni tortdi, xuddi Nevesh ham, Mendesh ham Chempionlar Ligasida. Bular shunaqa katta yuklamada o'ynashdi butun mavsum davomida. Qaytanga biza agar chidab bersak, anavi bari Portugaliya qudratini ko'rsatadi ma'lum daqiqalarda. Ana o'shanisiga chidab bersak, bizada bo'ladi, ularni qanaqadir joylarida pasayish bo'ladi. Ya'ni juda bir ishonchsizlik ham ko'rsatish kerak emas, lekin ham eng yomoniga ham tayyor bo'lish kerak. Qiziq ma'lumot: Kongo bilan anaqa solishtirilganda O'zbekistonni o'yinchilari. Yevropa top ligasida Kongoda 10 ta o'yinchi ekan, bizada bitta. Undan keyin Yevropani top 5, top 5 ta 10 ta, top 10 da yana 4 ta Kongoda, bizada ikkita. Bizada umumiy uchta, ularda umumiy Disbalans. 14 ta. Bizada asosan eng katta qismi Osiyo, ularda 100% hammasi, manimcha, Yevropa.